o'rnatib berish, o'lchab olish, hamma dostavka xizmatlarimiz bepul. Polni xizmatlarimiz bor, xudo xolasa. Ham bahosini berasiz. Sizlarga yoqadigan darvozalar obязательно chiqadi, bu yerda juda ko'p asarli do'stlar mana. Mana xohlaganinglar tanlab olasiz. Aytganimda Mahmudjon 20 yildan keyin fasod olmaydi. Chiqarsak bo'laveradi. Klientlarimizga biz ranglarni tashlab beramiz. Ko'rishadi. Ma'qul kelganini shuni deyishadigan bo'lsa, xuddi shu fasonni 4 xil 5 xil ranglari bor. Bu qanaqa fason endi? Bu high-tech fasonlarimizda endi. Bunaqa ekan lekin bu ham. O'ziga yarasha ekan bu ham. Bu ishlarimiz ham yangilik, skromni ishlarimizdan. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Bu ishlarimiz bor, o'sha narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Bu ishlarimiz bor, o'sha deyarli fasonda ozgina o'zlarimiz bor aka. Mana shu yon tomonda darvozalarimiz bor, ko'rsatib ketamiz. 16 ming bo'lib ketdi. Do'stlar 16 ming bo'lib ketibdi. Sizlar bilan endi bundan avval tezlashtiramiz. Sababi sizlar ham zerikib qolmanglar jigarlar. Ko'rib turgan darvozalar mana. Ketdi aka. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Mahmudjon kanali xudo xohlasa. Bugun har doimgidek do'stlar Namanganga kelganmiz. Shamshiboy bozoriga ko'pchilik biladi. Muhiddin akalarning bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa sizlarga akalar darvozalar dahshatini, narxlarini xudo xohlasa Ramazonga aksiya qilib chiroyli qilib beraman deyapti Muhiddin aka. Chiroyli qilib sizlar har doimdagidek videoni boshida bitta like bosib qo'yinglar, kommentariya yozib qo'yinglar. Ko'rib turgan barcha do'stlarimizga xuddi shunaqangi darvozalar nasib qilsin jigarlar. Muhiddin aka assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Hozir yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Bo'lyapsizmi? Mikrofoningizni o'rlab qo'y. Nima gap aka? Yangiliklar bormi bir obunachilarga? Ramazon oyiga narxlarni bir narxlarni kelishtirib. Aha. Aytganimizda chiroyli qilib tayyorlab beryapmiz. Bo'laveradi aka, qaysi biridan boshlaymiz endi? Endi shu mas bir chekkadan ko'rsatib o'tib ketaveraylik, xudo xohlasa. Haqiqiy shu temir ishlarimizdan boshlayveraylik. Aha. Bir qator ko'rsatib olsalar, bir materiallar bilan batafsil to'xtalib o'tib ketamiz. Do'stlar, yoqtirgan darvozalarni nomerlar qoldirib qo'yaman, ekranda pastda turibdi. Telefon qilib Mahmudjon kanalidan oldim deyish esdan chiqmasin do'stlar, chunki xudo xohlasa skidkasi bor, chiroyli qilib arzonlashtirib moshina qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar, ishonchli joydan akalar murojaat qilib ketaverasizlar. Bu qanaqa endi aka bu? Yangiliklarimizda. Aha. O'sha klientlarimizga o'sha eng tushunarli bo'ladigan joylardan bir tushuntirib o'taylik. Listi asosiysi 1.8 rossiyskiy list, darvoza uchun eng qalin listlardan bittasi. İki qavatda tayyor bo'ladigan fasonlarimizdan o'sha eng oxirgi yangilik desa ham bo'laveradi. Ko'rsatsinlar polni obyomli list, ya'ni chok deyarli yo'q, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Xudo xohlasa o'sha rossiyskiy list, rossiyskiy shvellarda tayyorlanadigan ishlarimizdan. Urib ko'rsangiz ham ichlari polni o'tib neydi. Ovoz ham zo'rg'a chiqyapti do'stlar, o'zi ham. Xudo xohlasa xizmatiga, materialiga, narxiga ham xudo xohlasa jo'lati yo'q. Chiroyli qilib tayyorlab beryapmiz. Shu aytganimizda ozgina aksiya qilganmiz mana Ramazon oyiga. Xudo xohlasa yaxshi ishlarimizdan. Necha pul bu aka endi? Hop, 1 kvadrat metrni 1 million 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 million 400 ming. Eng original versiyasini. Ozgina sal materiallardan qisqartirib qilsa ham bo'ladi, lekin mana obyomli list bo'lganini hisobiga iloji boricha razmerga qarab 1.8, 1.8 plus va 2 listlagacha qo'yib beryapmiz. Xudo xohlasa u zakazga qarab, klientlarimiz xohishlariga qarab tayyorlab beramiz. Hurmatli do'stlar, murojaat qilasizlar mana. Yana bitta narsa, buni rangi kimgadir yoqishi yoqmashi mumkin. Shuning uchun ko'ngilda to'q qilinglar, rangini siz aytgan rangga o'zgartirib, chiroyli qilib beraveramiz, muammosi yo'q aka. Xudo xohlasa 3 xil, 4 xil chiroyli ranglarimiz bor. Aha. Ko'rsatamiz, o'sha o'zimizni misol Telegram, WhatsApp orqali ko'proq chiqishyapti hozir, o'sha ko'proq safarda yurganlarga. Kataloglari bor, biz tashlab beramiz. Xudo xohlasa ko'rishadi. Qanaqa rang bo'lishidan qat'iy nazar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroylilab tayyorlab beramiz. Aka, buni bitish muddati qanaqa bo'lyapti? Endi hozirgi kunda mana Ramazon oyi, ish soati ham ozgina bo'lsa ham qisqardi bizda. Unda hozir olayotgan zakazlarimizning muddati 5 kun, 1 hafta sal surilib qolishi mumkin. Xudo xohlasa 40 kunga olyapmiz. 40 kunga olyapmiz. Ish jarayonlarini polni o'sha video, rasm qilib zakaz qilgan klientlarimizga tashlab boriladi. Bizda shu aytib o'tganimizda o'rnatib berish, o'lchab olish, hamma dostavka xizmatlarimiz bepul. Polni xizmatlarimiz bor, xudo xohlasa
xijolat qilib qo'ymadigan qilib tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'yicha akalar dastavkalari bor, shuni ham ko'ngilni to'q qilib, qayerki O'zbekiston qayerki olib borib o'rnatib kirasizlar ham yo'q ichida. Keyingisi qaysi endi aka buni? Keyingisi mana shu Ropaladagi yangi ishlarimizni ko'rsataylik. Xudo xohlasa bir. Bu ham do'stlar boshqacha rang. Bo'lacha chiqdi. Chotki. Akalar. Bunu nerjavikalari ham bo'lishni chiqdi. Nerjavikalari ham gold svetda, rangini ham gold svet qilganmiz. Aha. Xudo xohlasa chiqdi o'zimizga ham chiroyli. Yoqdi. Aka buni qalinligi nechilik bo'ladi shunda? Bular Mahmudjon Shtampovka ishlarimiz. Ya'ni stanovda tayyorlanib, o'sib chiqariladigan ishlarimizdan. Eng qalini 1.3gacha bo'ladi stenkasi, listi. Aha. A bu yog'i profillari razmer katta kichikligiga qarab o'zimiz bilib qo'yaveramiz. Ya'ni 6 li profil ishlatamiz. Hozir mana 6 li mi profil? 6 ga 4 deyiladi buni. Endi klientlarimizga 6 li profil desa tushunishadi. Aha. Listlari qalinligi 1.3gacha bo'ladi, eng qalini. Zakasnoy list hisoblanadi. Zamolarimiz shu Zuber zamolardan, yaqinroq ko'rsatsalar ham, xudo xohlasa bu zamolarimiz xizmatiga garantiya bor. Xudo xohlasa do'stlar, xizmatlariga garantiyalari bor. Murojaat qilasiz. Yondorlari, tagi qismlari, abzatini zakasnoy ishlarimizni kishvelardan tayyorlab beramiz. Aha. Ranglari shu siz aytganda xohlagan rangi chiqarsak bo'laveradi. Klientlarimizga biz ranglarni tashlab beramiz. Ko'rishadi. Ma'qul kelganini shuni deyishadigan bo'lsa, xuddi shu fasonni 4 xil 5 xil ranglari bor, tayyorlab beraveramiz. Muammosi yo'q. Keyin hurmatli vatandoshlar, yana bitta narsa, o'zingizlardan qolar gap yo'q, hozir 1 so'm pul topish oson emas. Darvoza chiqarayotgan bloger ham ko'p, darvoza yasayotgan usta ham ko'p bo'lsa, faqat ularning ichida iltimos qilardim, kuzatib yurganlaringizni, bilganingizni, tanigan odamlaringizdan darvoza olishni maslahat beradim. Sababi har xil narsa bo'lyapti o'rtoqlar. Men ham birovni yomonlagim kelmaydi, boshqa deb bo'lmayman. Kerak bo'lsa o'rtoqlar gapiga javob bera olmay qolyapti, aytgan muddatga darvozani qilib bera olmayapti. Shuning uchun do'stlar, yaxshilab kuzatib, shoshilmasdan, narxiga uchib, arzon beryapti deb pulni berib qo'ymasdan do'stlar, surishtirib bilib yurgan kanallardan o'ylar imkon qadar do'stlar. Shuni sizlarga obunachilarim uchun bu aytish ham burchim do'stlar. Ogoh bo'linglar. Keyin yana bitta narsa, mana kalitkasini ko'p baribir aytadi hozir Muhiddin aka. O'rtada emas, chekada qilib beriladi desa muammosi yo'q aka. Bu yerda ham, bu yerda ham qilib beriladi. Mana misol, birinchi o'rinda narxini aytib o'tay, bu fasadimiz hozir yangilik chiqarganmiz. 1 kvadrat metr 750 ming so'mga tayyorlab beryapmiz. O'zgina qimmat bo'lganining sababi nerjavika qo'shimchamiz bor, lazer xizmatimiz bor, va kraskani sorti. Ya'ni rossiyskiy kraska. Xudo xohlasa, buni ustiga sepiladigan laklargacha toza, matviy qilinsa ham, lakli qilinsa ham toza kraska hisoblanadi. Tushunarli. Shuni hisobiga boshqa shtampovka ishlarimizdan bir 50 ming so'm qimmatroq bo'lishi mumkin. Ya'ni shu 50 ming so'm kvadrat qimmat bo'lgani biz yonimizga ketmaydi, shu darvozani ichiga ishlaydi. O'shanda hisobiga shuni aytib o'tish kerak. Issiqqa qovjiramaydi bu? Yo'q, xudo xohlasa, kraskasiga garantiya bor. Issiqqa, sovuqqa chidamli, sababi sinovdan o'tgan narsa. Issiqqa do'stlar, sovuqqa chidamli qovjiramaydi. Mahsulot firmasi ham o'zi avtoritet, yaxshi. Tushunarli. Murojaat qilamiz do'stlar. Kalitkasini razmerga qarab, ya'ni razmeri ini 2 metr bo'lgani bilan mana 4 ta kuzimiz bor. Xohlasa u chekkaga, chap tomonga. Xohlasa bu chekkaga, o'ng tomonga. Uni misol narxiga ta'sir qilmaydi. Rangi bilan kalitkasi narxiga ta'sir qilmaydi. Tushunarli. Denni ham qilib tayyorlab beraveramiz. Buni bitish muddati qanaqa? Bitish muddati 20 kun bo'layapmiz. Xohlasa. 1 kun, yarim kun zadeshka bo'lishi mumkin. Bu endi hozir gaz muammosi hali yechilgani yo'q bizda. Aha. Ya'ni ko'p mashinalarimiz endi baribir gazda yuradi. O'shanda hisobiga 1 kun, yarim kun zadeshkasi bilan 20 kun olyapmiz. Tushunarli. Xudo xohlasa. Akalar murojaat qilasizlar, bemalol ertaroq bitadigandan deganlarga. Ham listlar ham normal ko'rayotgan bo'lsa, ovozlar chiqishini tarang tarang demayapti bo'lsa. Bunisi endi qanaqa bo'ldi? Mudin aka, bu qanaqa fason endi? Bu high-tech fasonlarimizdan endi. Bunaqa ekan lekin bu ham. O'ziga yarasha ekan bu ham. Bu ishlarimiz ham yangilik. Skromni ishlarimizdan. Bundan ko'pchilik klientlarimizga bari skromni ish yoqadi. Bu qora ham kraska ya bu. Ha, bu endi qora kraska. Bu bleskini qaranglar do'stlar, bleskini. Qora rangda bo'lgan. Endi asli mokri asfaltli tagi ham o'zi qora hisoblanadi. Aha. Ya'ni mokri asfaltli bilan tim qora rangni aralashmasin. Gap yo'q. Shu high-tech fasonda, bu ham o'sha 2 qavatli fasonlarimizdan, temir darvozalar. Hozir mebellarga ham bo'lib ketdi dash high-tech fason, yomon trendga chiqyapti ekan. Trend, endi hozir endi high-tech bo'ldi. Endi sekin-sekin rivojlanish baribir
Yapıyor. Yangiliği kopyaladı. Uylarım dostlar oca high-tech kötüp ketti yaptı. Demi açıp geldim. Anca trend ke çıkıp yaptı bu darabası. Kayırga borsayız high-tech bana. Mahallede yediğini bitti buladı. Alıp bu bulamam anca bak bu adak yani. Şimdi bu fasollarını bitti yakıştı o bana bu. Aha. 20 yıldan ki inan bu fason olmuyordu da. Sebepi skromli narsala o da sulip etmiyordu. Doğru. 10 yıldan ki, 20 yıldan ki roh olası bitti yani. Yangi klassikaga bo'yab qo'yiladigan bo'lsa. Ya'ni o'sha zamonda, o'sha paytda, xudo xolasa, o'sha trendda turaveradi. O'sha plus tomoni bo'ladi. Gap yo'q. Qancha endi buni aka narxi? Buni 1 kvadrat metrni ham 1 million 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz, 2 qavatligini. Endi ko'pchilik klientlarimiz aytishi mumkin, 1 qavatligicha. 1 qavatligiga bu fasonimiz yaxshi o'tirmaydi. Sababi har birta dila ko'zlari orqa tomondan qaraganingizda ichiga cho'kkan bo'lib qoladi. Ya'ni orqa tomonni sifati sal qunuqroq chiqib qoladi. O'shani hisobiga buni orqasi o'sha doska 1.8 lis bo'ladi, ustida mana 1.8 lisdan polni gipga stanovda tayyorlab chiqib uriladi. Tushunarli. Akalarim murojaat qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bitish muddati qanaqa? Bunga ham 40 kun berasizmi? Bunga 40 kunga xudo xolasa olamiz. Endi mana Ramazon oyidan keyinga oladigan zakazlarimizni yaqinroq olamiz, ya'ni bir oy shunaqa olamiz. Endi hozir endi baribir bugungi kunni hisobini olamiz. 40 kun atrofida chiroyli obra o'rnatib beramiz. Do'stlar, telefon qilinglar. Ranglari ham, kataloglarini hammasi rasman sizlarga tashab beradi. Bitkizgan ishlaringizni ham jo'natib berasiz, aka xudo xolasa. Bitkizgan, o'rnatgan joylarimiz ham kataloglar, rasmlari bor. Hammasini ko'rsatamiz. Keyin Rossiyada yurgan odamlar bor, Germaniyada, xullas Yevropada yurgan akalarimiz ham Telegramdan, WhatsAppdan telefon qilsanglar bo'laveradi. U yerda ham sizlar ishlarni qila olasizlar. Bu yerda akalarimiz borib, o'lchab, zaklatni olib, akalar kerak bo'lsa ish boshlanish jarayonini polni rasm videolarini sizlarga bitish jarayonlarini tashab beraveradi. Ko'ngil to'q qilinglar jigarlar. To'g'rimi aka? Xudo xolasa shu aytganimizda ko'ngilni to'q qilib u yerda ishlashaveradi. Biz rasmlarni, videolarni ularga tashlab borlayveradi. Ya'ni shu bitish jarayonlarini polni kuzatib borishadi. Ya'ni endi baribir ko'ngilxonlik bo'ladi. Har bir ishlatgan materiallarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana biz uloq, dagor shunaqa. Ya'ni ishchi orasiga uloqli materiallarni tiqib borish bo'lmaydi bizda. O'sha zakaz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, iloji boricha biz shu halol ishlashga harakat qilib, biz uloq materiallarni ishlashga harakat qilamiz. Aka, necha yildan beri darvoza bilan shug'ullanasiz? Xohlasa 15-inchi yili ketyapti. 15-inchi yil ketyapti. 15-inchi. Gap yo'q do'stlar. Ko'p yillik tajribaga ega usta. Bunisi ham bizdami shu? Ha, bu ham shu. Buni ham akalarim ko'ringlar bir qator, buni ham bahosini berasiz. Sizlarga yoqadigan darvozalar obvezatsiyadan chiqadi, bu yerda juda ko'p. Asartli do'stlar mana. Xohlaganlar talab qiladi. Hozir aytganimdek, Mahmudjon 20 yildan keyin fason olmaydi degan fasonlarimizdan. 10 yilga yaqinlashdi. 10 yil bo'lmagan bo'lsa ham 7 yil, 8 yil bo'lib qoldi bu fason chiqqaniga. Hozirgacha zakazini oldilar. Hozirgacha zakasi bor bu ishlarimiz. Sababi skromni, naqa ortiqcha bir bachkana joylari yo'qda. Qalichi ishlar shu aytganimda moyda suvilib ketmaydi. Ko'ringlar akalar, bu tanlangan ranglar o'sha eng hadavoy ranglarni hamma darvozaga qo'ygan o'rtoqlar. Xolasizlar bardoyisi bor, xolasizlar maloshni bor xuddi shuni zakaz qilib olib ketaverasizlar. Asosiysi. Nech pul endi bu ship? Hop, bu ishimizni 2 xil versiyasi bor, 1 qavatligi bor, 2 qavatligi bor. O'sha 1 qavatligini 900 ming so'mdan 950 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. 2 qavatini 1 million 150 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. Gap yo'q. Ya'ni razmer katta kichikligiga qarab oz-moz materialiga biz o'zgartirish kiritamiz. O'shani hisobiga 50 ming so'm, 100 ming so'm tafovuti bo'ladi. Buni klientlarimiz o'zimiz batafsil tushuntirib o'tamiz. Zamonlarni ham do'stlar ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Zapasi kartlari ham ko'rsatib o'tsalar, xizmat qiladigan narsa qo'yamiz. Biz ortiqchalik, hashamatli qo'ymasak ham, baribir lekin bu bir kunda kerak bo'lsa 100 marta ishlaydigan joyda-da, zamon ochilib yopiladi. Endi yosh bola bo'ladi, osiladi, boshqa qiladi. Xudo xolasa xizmatiga garantiya bor bu narsalarni. Mabodo biz aytgan muddatda buzilib qoladigan bo'lishdan qat'iy nazar, buni almashtirib berish xizmatimiz ham bor-da. Buni xudo xolasa muammosi yo'q bu narsa. Haligi misol Namangandan turib Andijonga yo Farg'onaga yo Samarqandga o'rnatib berib buzilib qoladigan bo'lsa, biz borib to'g'irlab berish
Mol kelgan uchun ham yaxshisini qo'shib harakat qilamiz. Ya'ni shtobi bularsa buzilmasa, egasida chiroyli xizmatini qilsin degan maqsad. Tushunarli. Mobodo garantiya bergan muddatimizda buzilib qolgan taqdirda ham bu narsa obligatsiyani almashadi. Aka, hozir to'lovlari qanaqa bo'ladi? Masalan, mana shu darvozani primerni 10 millionga gaplashdik, 15 millionga gaplashdik. To'lov qanaqa bo'ladi? O'lchaganingizdan keyin borib beriladimi zakolat yo'q? Shunda ham ma'lumot juda ko'p so'rashadi. Endi zakolat shuncha demaymiz, avvalambor, lekin imkoniyatga qarab. Aha. Ya'ni shu darvoza, hozirgi turgan darvoza 12 million bo'ladigan bo'lsa, 3dan 1 qismini odatda so'raymiz. Sababi 12 million so'm pul hozir o'zingiz bilasiz, kichkina pul hisoblanmaydi. To'g'ri? Biz ham misol 3 milliondir, 4 milliondir yoki 5 milliondir ulardan zakolat olib, yoniga yana 5 million o'zimiz yonimizdan qo'shib, bu darvozani bitkazib, olib borib o'rnatib, sizga aytayapman, yo'l kiralargacha hamma narsa shu kvadrat ichida. Ya'ni mashina ham o'zimizdan, borib o'lchash xizmati ham o'zimizdan. Tushunarli. Borib o'lchaganimizdan keyin razmerlarni yozamiz. Dagor qilgan hamma materiallarimiz, ranglarini, eshik, kalitkalarni, qaysi tomonni hammasini yozib, zakolatlargacha yozib, o'rnatib berish hamma muddatlargacha yozgandan keyin biz zakolatni olamiz. Yaxshi. Akalar, ishonchli aytaman, men sizda 2 yildan o'tdimi hozir chiqarayotganimizga? Endi xudo xolasa, hali birorta klientni biz sizlarga nima qilganimiz yo'q. Lekin ashu gap aka, Mahmudjon kanalidanman desa mana o'zi Ramazon oyida xudo xolasa skidkalarni qilib berasiz aka. Ha, skidkasi bor. Skidkasi Ramazon oyiga aytganimizda ozgina bo'lsa ham, ozgina ham, bir ko'pgina ham nima deydi? Bir dildan chiqqan hisobda, o'shani hisobiga ozgina bo'lsa ham skidka qilib beramiz obligatsiyani. Sababi hozir Ramazon oyida ozgina pastroq bo'lib turadi xolos ish. Ramazondan keyin yo'q, o'zingiz bilasiz, hammani sezoni boshlanadi. Darvoza nimas? To'g'ri. Oddiy suvoqchini ham sezoni shu Ramazondan keyin. Hamma ishni ham sezoni shu Ramazondan keyin. Xalqimiz uchun hozir nimada, ro'zani bir yo'la o'tkazib olay, ko'ngildagidek qilib. Hozir hamma bosa-bosa bo'ladi, boshlanadi. Bo'ladi. Ertaga misol aksiya yo boshqa bo'lmasligi mumkin. Ya'ni ish uji ko'payib ketadi. Shuning uchun do'stlar, vaqt borida talab hozirda kamligida bizgalar imkoniyatdan foydalanib qo'yinglar. Hamma o'sha zakaz berayotgan paytda siz uyingizga borib darvozani qarsilladi, o'sha o'rnatib ko'raveramiz. Yaxshi ham qilib qo'yganim ekan. Sirlash narsa ketmaydi. Yugur-yugur oshig'ib, shu yerda nomer turibdi, telefon qilsanglar bo'ldi. Uyga kelamiz, boradi, birga-birga o'lchaysizlar. Dagovor qilinadi, zakolatni beriladi. Yarim, bir oy, yarim oyda o'sha o'rnaydi ekan. Xudo xolasa, g'lanisi niyati zo'r qilinglar. Bundan ham zo'r darvozalarni olish hammaga nasib qilsin jiganlar. Inson qilganini inson qiladi. Yana qanaqa darvozalarimiz bor aka? Yana shu yon tomonda darvozalarimiz bor, ko'rsatib ketamiz. 16 ming bo'lib ketibdi. Do'stlar, 16 ming bo'lib ketibdi. Sizlar bilan endi bundan avval tezlashtiramiz. Sababi sizlar ham zerikib qolmanglar jiganlar. Ko'rib turgan darvozalar mana bitta, agar bunisi ikkinchisi. Ikkalasi ham bir-biridan farq qiladi, lekin materiali bir xil bo'lsa kerak aka? Materiali bir xil. Ko'rinishida farqi bor. Ko'rinishda farq bor. Qaysi ranglargacha deyarli bir xil qilib tayyorlaganmiz. Aha. Endaligi xohona deganda foydasi yo'q aytganimda. Ha. Darvoza sababli bo'lsa, xizmat qilsin degan maqsadda. Shunaqa fasollarni adnotonli rangda tayyorlaganmiz. Gap yo'q. Ko'rsatib olsalar, xudo xohlasa materialni qisqacha to'xtalib o'taveramiz. Nechaki endi buni qalinligi qanaqa, shpaklovkalar, mana bu qanaqa gullar nimalardan chiqqan bu shpaklovkami yo boshlami? Stampovka ishlarimiz stanovdan chiqadi. Ya'ni shpaklovka listada umuman ishlamaydi. Ya'ni shu ko'rib turgan bo'lim, tomni opchi bo'lim. Ya'ni spekulyovkadan chiqmagan. O'sha listni qo'yiladi, stanov bosib chiqaradi. Tushunarli. Listni o'sha qalinligi bir uchdan tayyorlanadi. Zakazni ishlarimiz. Zamonlarimiz haytek, xudo xolisa aytganimda shu zamonlariga, ochilib yopilishlariga, materialiga garantiya beriladi. Tushunarli. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Aha. Tushunarli. Bu ishlarimiz bor, o'sha deyarli fasonda ozgina o'zgartirish kiritilgan xolos. Deyarli bir xil summa. Endi 700 ming so'mgacha tayyorlab berilgan ishlarimiz xuddi shu fasonda. Orqalarini ham oldidagi kraska ozgina o'zgartirish kiritamiz, ya'ni darvozani o'zi uchun. 700 ming so'mgacha eng original versiyasi bo'ladi. Hozirgi xuddi shu turishi nech pul shartda ham ko'pchilik so'rayapti. Mana shu darvozani turishini hisoblab bering bizga. Endi bu 6,5 million atrofidagi darvoza. 6,5 million atrofidagi darvoza. Aha. Ya'ni hozir kvadrat metri 600 ming so'm.
versiyasi. Ya'ni qanaqa desangiz, 2 ta uni profil, tagi shvedlar. Aha. Ama sizga aytayotgan original ishlar ham zakazni ishlar-da. Baribir zakaz qilayotgan odam hech qachon list yuqqa o'zi ham menga 2 ta uni profil bo'lsin demaydi. 2 ta uni shvedlar, list qalin, zamonlar toza bo'lsa, darvoza keyin xizmat qiladi. Aha. Eng original versiyamiz 700 ming so'mdan 650 ming so'mdan garantiyali ishlaramiz. Tushunarli. Endi bu oyligi vitrina uchun odatda o'sha razmerga qarab sal ixtiyomroq qilganmiz. Tushunarli. Akalar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Ha sizlarga. Navbatdagilar bo'lsa. Fasonimiz ham o'sha aytganimdan materiallar bir xil, fasonda ozgina farqi bor. Aha. 2 ta yonda versatchilar bor mana. Xudo xolasa o'ziga yarashgan. Zamonlarni ham yaqindan ko'rsatib ketsa. Zamon ham o'sha 24-yildagi o'sha high-tech zamonlarimizdan. Gapiya. Buni puli qancha endi aka? Bir xil. Bu klassi bir xil. Bu fasondagi bir xil. 650 ming so'm, 700 ming so'm. Zakaz qilishlarimiz. O'sha aytganimizda O'zbekiston bo'ylab hamma xizmati ichida kvadrat 700 ming so'm. Tushunarli. Olib borib o'rnatib berishdi hamma narsasi ichida. Akalari murojaat qilasizlar. Demak, hozirgi kunda o'rtacha oylikda 3 million, 3.5 million hisoblaydigan bo'lsak, menimcha mana birinchi oyliklarda turib akalarga bemalol telefon qilsangiz bo'laveradi. Aka, mana 3 million zakladingiz, bizga chotka qilib bitirib berasizlar deb. Qolgan keyingi oylik chiqquncha kelib o'rnatib ketsangiz, qarzlatib beraman deb 2 ta oylikda meni chizib yuborsangiz bo'laveradi. To'g'rimi aka? Zato bo'lgani bo'lib qoladi. Kundan kunga material qimmatlashyapti do'stlar. Material qimmatlashyapti. Chetda yurgan ham, shu yerda yurgan ham maqsadi birinchi o'rinda uy solish, mashina olish, mazaqli yashash. Mashinani yosh bola ham olib qo'yadi do'stlar. Lekin uy solish, mana bunaqangi darvozalar olish yildan yilga qiyin bo'lib ketyapti jigarlar. Shuning uchun vaqtida beringlar, quvvat boringizni qilib qo'yinglar. To'g'rimi, Xudo aka? Nima yangilik bor aka endi bir obunachilarimizga? Ishxonamizga tushib bir ikkita yangilik fasl. Tandirdan, issiq joydan, qayerdan? Aha. Xudo xolasa, keyin o'zi anchadan beri ko'rsatmovdik-ku? Ha, ancha bo'ldi. Endi mana hozir bolalar dam olishga ketishdi. O'shanga bir bahonada bir ko'rsatib. Gap ketdik. Ketaveramiz. Qo'shinglar aka, laklar. Do'stlarim, o'zlar bilasizlar, har doimgidek sexlarni ko'rsatardim, Muhdin akanikini anchadan beri ko'rsatmadim. Xudo xolasa jigarlar, mana sexga keldik, imina shu yerda ishlar bitadi. Muhdin akani o'zlari ham usta, o'z qo'llari bilan yasab shu darvozalar do'stlar, shunaqa birovdan olib turib, reklama qilib sotmaydi do'stlar, o'z qo'l mehnati bilan chotki qilib yasab beradi. Shuning uchun bemalol murojaat qilsangiz bo'laveradi. Nima demaysiz, Muhdin aka? To'g'ri, endi mana ko'rsatib olsalar, Xudo xolasa o'tirib jamani tushuntirib o'taveramiz. Aytganimda o'sha yangi ishlarimizda. Aha. Mana bir ikkita ishlarimiz bor endi darvoza sexida ko'proq nima bo'ladi? Ko'proq chalish ishlarimiz bor. Endi asosiy o'sha bitganini ko'rsatib tushuntirib qo'yay dedim. O'sha eng misol klientlarimizga misol qiziqtiradigan narsalardan o'sha listlar asosan, kraskalari, zamonlari, Xudo xolasa o'sha sizga aytgan o'sha 750 ming so'mlik original zakazli ishlarimizdan. Xudo xolasa bir ko'rsatib, nima qilib olsalar ozgina qo'shimcha ishlarimiz ham bor, buni batafsil ko'rsatib o'taveramiz. Ya'ni bitta крупный joyga sig'magan hozir. Yana bir ozgina terrasa promoga, tahiyalari, ikkita yonida o'sha hashamatli qumbalargacha bor. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olasizlar. Buni ham anchalar normal lekin, aka lekin. Bu ko'rib turgan do'stlar ko'pchilik shpaklovka deb o'ylashi mumkin. Yo'q, unaqa shpaklovka emas, bu bosma, shtampovka. Ha, bo'ldi shu stanovdan chiqadi. Bu narsaga misol jarayonda klientlarimiz ham ko'rib turishadi. Shpaklovka umuman tegmaydi bu joylarga. Gap yo'q. Ya'ni shu zavodsko o'zi shuni pres urib chiqarib beradi. Buni tayyor bo'lish qancha muddatda bo'lyapti aka? 20 kundan 25 kungacha olamiz. Ya'ni o'sha aytganimdan ozgina qo'shimcha joylari bor, hozir mana yonda turibdi. Bir ko'rsatib o'tamiz u ham. Endi mana ish zakazniligi uchun bir ko'rsatib o'taylik dedik. Qahramonlarni ham hurmatli akalarim ko'rib turganlardek xohlasa chotki bemalol murojaat qilaverasizlar. Gap yo'q, telefon qilinglar. Agar bu rangi yoqmasa boshqa rangi. Mana shu rangi zo'r desanglar, buni ham do'stlar xuddi shunaqa qilib chotki qilib olib borib o'rnatib, dastavda kraskalari hamma yoq ichida do'stlar murojaat qilinglar, like bosinglar. Keyingiz qanaqa endi aka u darvozamiz? Darvozani ozgina qo'shimcha joylari bor, aytgan. Aha. Ha, mana uni qo'shimchasi. Ha, mana shu ikkita yonida tombalari bilan, tepasida o'sha promogalari bilan. Endi mana o'sha o'g'ri bo'lgani uchun kraska sal mo'lov keldi, ochig'i. O'zlaringa mana shu bahaybat ekan olma? Ha, ancha razmer katta razmer. Razmer katta. Ya'ni bu devorga o'rnatiladigan tombichkalari. Ha.
Xolos o'rnatadigan joyda ham bir video syomka qilib, bir joylash harakat qilamiz. Cho'pchilik uchun aka. Sizga o'sha aytganimda mana svelder qismi, sol tagi qismi bu. Oddiy mana taglarda ham ulog'i yo'q. Qo'lni ko'rsatib olsalar, ozgina vaqt ketsa ham baribir ishonchli bo'lish uchun. Bu yerga sol zakazimiz ham bu video tomonida hali ko'rib borganlar-da, nima ishlagan, bunga qanaqa material ishlagan. Qom nima ichki joylarga ham, tashqi joylarga ham qomni shu bezaloq materialda ishlatilgan. Gap so'zi o'chganlar bemalol murojaat qilaverasizlar. Kelishilgan holatda narxlari chatga qilib beramiz. Telefon qilinglar akalar. Xohlasa ishonchli davozalar ham. Ya'ni o'sha saytingizda birovda olib sotmaymiz. Shu ko'rib turgan hamma mahsulotlar o'zimizning qo'limizdan chiqadi. Ya'ni o'zimiz ham shu yerda ishlaymiz. Peshana teri bilan tayyorlangan mahsulotlar. Tumbali darvoza ekanda bu ikki tomoni tumba. Bo'l, darvozadan tashqari shularga qo'shimcha tumbalarni ham tayyorlab beramiz. Ya'ni shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Shu video davomida misol kataloglarni tashlab boraveradi. Misol kletlarimiz qurishadi, har xil versiyalarimiz bor. Endi gap yo'q, gap. Vitrinamizga sig'magan uchun boshqa zakaz bo'lmagani uchun ko'rsata olmayapmiz hozir. Tushunarli. Mana shu darvozani ham ko'rsatib o'tkazsa. Ha do'stlar, bu darvozani ko'ringlar. Bu ham o'ziga yarasha skromli, buni ham o'zini klienti bor deganlari. Ey, mavol murojaat qilib, olib ketaverasizlar. Bu haligi vitrinada turgan darvozamizni nerjevkasi yo'q edi. Aha. Asi lazerli, xudo xolasi bu ham mokri asfaltda tayyorlangan ishlari. Gap yo'q, gap so'zi. Jigarlar bosaverasizlar. Bo'lmasa chotki. Yo'q, o'sha bosmay, spekulyovka umuman ishlamaydi. Xudo xolasi listlariga ham, profillariga ham, kraskalariga ham Allah kolas, kızım etki garanti verirler. Doğru turgan ilerdi. Bunu bitiş müddet kança? Bitiş müddete 20 gün oluyamız, zakası. 20 gün içi de obel formu ornat veremiz. Şuna hali. Hakeler müracaat kılıp, hala okuya çıkıp, benim o opketçiler mümkün gelişimden halatı çok yıkılıp, sergit kızı biremiz yaptı. Doğru olası. Narkını ettiniz mi? 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ya'ni shu aytganimda, ozgina qo'shimchasi bor. 750 ming so'm bo'lib ketishin sababi o'sha nerjevkalari. Buni endi nerjevkasi yo'qligini hisobiga 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan to'g'ri keladi. Hozir mashin turishi necha pul endi aka? Endi bu ozgina yana bundan tashqari yana qo'shimchalari bor. Ha. Endi bu sal qimmat. Ya'ni bu nimasi bor-da? Skelet atrofidagisi bor. Ha, kesak kesaklari bor, taqiy promogalari bor. Kattaroq razmer hozir. 9.5 million, 10 million atrofida bo'lgan darvozamiz. Sababi razmer katta. Tushunarli. O'rtacha darvozalarimiz 7 million, 8 million, 8.5 million atrofida tayyor bo'ladi. Hurmatli do'stlar, ranglari ham muammo emas, shakllari ham muammo emas, kalitkalarini ham ko'chirish muammo emas. Asosiysi bemalol ishonchli joy do'stlar. Ishonchli odam, ishonchli joy murojaat qilsa bo'laveradi akajonlarim. Bosaverasizlar bemalol. Ne aka? Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli akalarim, ko'rib turganingizdek, mana sizlarga shohona O'zbekistonda bitta darvoza tilla suv yuritilgan desak ham bo'laveradi, hazlashibdi. Va mudlaga nima deysiz? Ha, o'sha jangli ishlarimizdan. Do'st dushmanga tilla suv yuritilgan sizlar bu sizlar ishonaverasiz. Ko'rib turganingizdek, mana shu dahshatidan. Bu qanaqa fason bo'ldi endi aka? Tumbalar va shu yorvaradigonda, yorvarishi. Endi buni nomini o'zimiz qo'yib qo'yganmiz, Samarqand fason. Aha. Şey, ikkita yonida o'sha girdisi bor, tumbasi bor. Mana tumbasi ham oddiy darvozadan yo'qsa qachta 20 sm chiqqan. Ya'ni devor tomonga 40 sm chiqadigan tumba. Gap yo'q. Gap so'z yo'q do'stlar, ko'rib turganingizdek, holatlari. Laklarini ham chotki qilib sepgan, blesk ko'rtalar, blestyashchi bo'lib turib, ko'rib turganingizdek. Tovlanib yedimi? Akalar xuddi shuni singari. Choyxona darvoza, mana manga choyxona darvoza kerakligan klientlarimizga. Aha. O'sha sizga aytgan zakazni ish shunaqa bo'ladi. Ya'ni svelder, qomni materiali qalin, listlargacha qalin, svelder, zamolargacha toza, i daje kraskalargacha, yaxshi kraskalar. Aha. Gap yo'q. Buni ham o'sha 4 xil, 5 xil ranglarimiz bor. Hammasini misol o'ziga yarasha, misol yarashtiradigan. Lekin shu Samarqand fason xuddi shunaqa bo'ladi. Ochiq svetda, gold svetda bo'ladi.
Çünkü dumbalar ne yapıyoruz? Kurup duruyoruz. Sudak kolası koldan kekince çötkiyle tayarlan geçlerimizle. Hürmetli ekilerim, kurup durganlarla hemen çoğuyla çötkiyle mekir verilgen şu darvazanı. Listelerini ne çiziniz bunu? Listelerini kalınlığı 1-3 santiyle siteye geçe çıkadı. En kalını. Stampovka'da. Bu umuman spekulofka işlemiydi. Yani şu stanoda uzun tayarlap çıkarmış. Yani kurup durgan ponlu işleri spekulofkası değerli yok. Fakat profil çokları da boladı. Harbette çokları da uzun nasıl spekulofkası boladı. Yani bana o listelere de bozulara da umuma spekulofka işlemiydi. Bu da maksul o. Kraskası misal 2 kıl, 3 kıl bundan başka rangları yan var. İşte Telegram'da ya WhatsApp'ta uzun katalogdan taşla bir yanımız klientlere. Aha. Kuruşa da bu hobi işe de hıdak olası narkını yan. İşte aksiye kılıp Ozmos giriştirebiliriz. Çınarlı. Ne iş bulayım da ki bunun arka? 1 kvadrat metrin 750 misal ne kadarla veriyemiz? 1 kvadratı 750 misal. Ocağı oluş, dastakki hizmetleri hamısı içinde 750 misalda. Aha. Dok olası işke, sifeti geyen, hizmeti geyen garantisi bu. Yapıyor dostlar. Kuyoşke, soğukka, kraskara da olası. Kraskesi ısıkkı rosu çıdamlı. Sınavdan otken kraske. Yapıyor. Bunu bilgen bile de şey, Yaroslavski kraskele var, Rasiski kraskele var, firmini. Hizmeti zor. Hürmetli ekilerim, benim oğlum, Murojit Klaslar. Aytıp oturken de, muam olmaz. Kalitkelerin yani, holosiler, bu çekimi holosiler, uyakta okuyor, ortaya kıyı beri uğradı. Telefon kılıyorlar, numaralar kaldırılgan. Özbekistan böyle dostlar, dastafkalar var. Bana muhtemelen ki, uzaylı hemen yaptı, boru boru atıp, kraskeler, hemen yolculuk. Asos sizler pulsalar belirtisi verseler bu olaydı. Dagor kılıp, paganını, sakanı uzları baş kotraldı. Bu da olası, muhtemelen ki endi Ramazan ayı çoğalı kılıp, aksiler kımırası ki. Mahmudjon kanalı çotki kılıp. Bu da olası, kollan ki gençe Ramazan ayı aksiyelerimiz var. Paddeşke kılıp, dostlar, like'ları, boskanlarga rahmet. Barcha vatandaşlarımızga, to'yu tomoshalarga, hamisha yaxshi kunlarga, mana shunaqangi darvozalardan kirib chiqib, bolachalar o'ynab kirib yurish nasib qilsin do'stlar. O'zlaringizga rahmat qilinglar, rahmat qamaga, like bosganga rahmat do'stlar. Bosib turasizlar.